Ozod Nazar mikrofon oldi Sarvar Usmon. Bugun Amerikadan o'zbekistonlik sobiq siyosiy mahbus, taniqli tadbirkor, siyosiy faol Sanjar Umarov. Assalomu alaykum Sanjar aka. Assalomu alaykum Sarvar aka. Eshitirishimizga xush kelibsiz. Birinchi marta Ozod Nazar mehmoni bo'layapsiz. Bu programmada kunni voqealarini muhokama qilamiz odatda sizga o'xshagan mehmonlar bilan. Bir necha yil bo'lib qoldi, turmadan chiqqaningizdan keyin Amerikadasiz. Amerika fuqarosi bo'ldingizmi, bo'lmadingizmi? Pasport oldingizmi, olmadingizmi? Yo, hali o'zbek pasporti. Hali o'zbek pasporti. Olish istagingiz bormi, yo'qmi? Endi bilasiz, pasportim men o'zi qamalganimdan keyin mana oilam hozir 90% amerikalik bo'lishdanmas deyarli. Ha, pasportlari bor ularni. Ha, ular hammasi pasportli va chunki u yerda O'zbekistonda ham o'ylarni ham musodara qilishdi. Yo'q, bu masalani boshqa tomoni. Menga shu bergan javobingiz hozircha yetadi. Men nimani so'ramoqchi bo'lganim uchun yetadi mana shu. Qiyin bo'ldimi yoki oson olishdimi pasportni? Amerika fuqarosi degan pasportni. Yo'q, menimcha o'sha ariza bergandan keyin ozgina vaqt o'tdi, kutishdi, keyin olishdi pasportni. Endi men bu jarayondan xabarim bor, o'sha Amerikaga masalan green card bilan kirib yashay boshlagandan keyin 5 yildan keyin pasport so'rash huquqi paydo bo'ladi va keyin o'sha so'ragandan keyin bir muddat o'tadi, endi 1-2 oy o'tadi, boring 3-4 oy o'tsin, lekin shu jarayon yakuniga yetib osongina bir yengil bir imtihon topshirib Amerika pasportini oladi, ha, immigrant. To'g'ri. Men buni bechorga so'rayotganim yo'q. Mana siz e'tibor bergansizmi, yo'qmi? O'zbekiston mustaqil bo'lgandan beri 92 yili O'zbekiston fuqarosi to'g'risidagi bir qonun qabul qilingandan keyin O'zbekistonga ko'chib borgan qirg'izistonlik, tojikistonliklar hanuzgacha pasport ola olmaydi. Mana kuni kecha Ozodlik radiosi qirg'iz xizmati jurnalistini O'gay kelinlar degan filmini saytimizga joylashtirdik. Ko'rdingizmi, yo'qmi? O'zbekistondan Qirg'izistonga tushgan, Qirg'izistondan O'zbekistonga tushgan, turmushga chiqqan kelinlar hanuzgacha pasport ola olmayotganligidan shikoyat qilishgan. O'sha film davomida bir qarashda ikkala mamlakatda ham problema bir xildek, lekin Qirg'izistonda olsa bo'ladi, prinsipda pasportini olsa bo'ladi Qirg'izistonning pasportini, lekin O'zbekistonda mumkin emas. Nima uchun bermaydi O'zbekiston hukumati pasportni, fuqaroligini? Sizin nazaringizda? O'zi juda ham bir zabirokratizirin deyishadi-ku, juda bir byurokratlashgan bir jarayon demakchi pasport, o'sha avir, hammasi nimadan nima uchun bunaqa qilishadi, endi shunaqa bo'lib qolgan va juda ko'p odamlar ishlaydida o'sha yerda. O'sha o'zi byurokratlarni bir qonida, shu byurokrat nimaga aralashgan bo'lsa shunaqa ishkar bo'lib qolardi. Yo, bu yerda Sanjar aka, bu yerda gap byurokratlashganida bo'lmasa kerak menimcha. Agar bilmayman, Vazirlar Mahkamasi uchun qandaydir kerak bo'ladigan mutaxassisga ataylab bir bermagan bo'lsa, oddiy odam, masalan tojikistonlik yoki qirg'izistonlik, hatto o'zbek bo'lsa ham ololmaydi. Men sizdan bir hukumat vakili bo'lib yondashishingizni so'rayman. Maqsad nima? Nima uchun berilmaydi? Masalan, aytaylik, Qirg'izistonni bir Aravon degan qishlog'idan kelin bo'lib tushgan, O'zbekistonni Marhamat degan qishlog'iga kelin bo'lib tushgan bir oddiy bir ayolga nima uchun pasport bermaydi O'zbekiston? Menimcha bu kamida ikkita masala bordir balkim. Birinchi, bu mana bu ikki fuqarolik masala mumkin emas-ku O'zbekiston qonunlari asosida. Lekin menimcha shuni qabul qilish kerak, ikki fuqarolikni ruxsat berish kerak. Shunda balkim osonlashar. Ikkinchi, o'sha chetdan o'zi bir qanaqadir bir qaraj bor, chetdan odam kelmasin deydi bu, bilmadim. Bu ikkinchi qarash. Lekin mana shu ikki fuqarolikni menimcha tadbir etish kerak, qabul qilish kerak O'zbekistonda. Xo'p, Sanjar aka, keling boshqa mavzuga o'taylik. Tadbirkorsiz,
biznes nimaligini bilasiz, pul qilishni bilasiz. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, keyingi oylarda O'zbekistonni joh u korxonasi, joh bu korxonasi ishchilariga ish haqlarini vaqtida bera olmayotgani to'g'risidagi xabarlarni berib kelyapmiz. Mana kechagi ikkita xabar. Demak, Toshkent issiqlik elektr stansiyasi 1400 ishchisiga 5 oydan beri ish haqi bermayapti. Yoki Asakadagi avtomobil zavodi GM O'zbekiston o'zining ishchilariga 2 oydan beri maosh to'la olmayapti. Nima bo'lyapti? Bu nimaning alomati? Yana 90-yillarga qaytdimi O'zbekiston? Bu iqtisodiyotdagi krizis, shuni alomati. Krizisni alomati bu. Inqiroz iqtisoddagi. Iqtisoddagi inqiroz o'sha bir-biriga ulanib ketaveradi. Asosiy muammo aholida pul yo'qligi. Aholida pul yo'q, demak, u to'lamaydi. Masalan, ko'p narsalarga u to'lamagandagi korxonalar ham o'zini ishchilariga maosh bera olmaydi. Bu bir-biriga bog'langanda bu qanaqadir bir yopiq bir doiraga o'xshab qoladi buni. Bu krizisning boisi nimada? O'zbekiston prezidenti, umuman hukumat har yili masalan yarim yillik, bir yillik natijalarni chiqararkan maqtanishadi-ku, iqtisodiyotimiz har yili mana 8%ga o'syapti. Iqtisodiyotni o'zbek modeliga butun dunyo havas bilan qarab turibdi degan gaplarni muttasil aytishadi-ku. Siz krizis deyapsiz. Shuni tushuntirib bering, o'sha gaplarni qayerdan keladi-ku? Siz aytayotgan krizis qayerdan paydo bo'ldi? Endi u gaplar statistika boshqarmasidan keladi. Ular yozaveradi, xohlagan narsasini. Hech kim ularni tekshirmaydi ham. Tekshirish ilojisi ham yo'q, chunki yopiq, mamlakat yopiq. Lekin men gapirganim mana shu alomatlarni kuzatib gapiraman, shu krizis inqiroz bo'lgan. Ko'plar ham tushunadi shuni. O'z ko'zi bilan ko'rinyapti-ku, uni hech tekshirish ham kerak emas. Chunki shunaqa bir darajaga yetganki, bu hammasi ko'z bilan ko'rinib ko'rsa bo'ladigan bir darajaga yetdi. Shu alomatlar krizisdan. Va nima uchun desangiz, bu o'zi mana bozor iqtisodi, bozor iqtisodi deb aytildi. Lekin aslida bozor iqtisodiga o'tilmadi. O'sha eskicha Sovet uslubida qanaqa ishlagan bo'lsa, katta korxonalar va katta iqtisodiy birlashmalar shunaqangi usulda ishlab kelaverishdi. O'sha komandna administrativna ekonomika deydi-ku, metodlar. Hammasi o'sha davlatga qarashli va davlat belgilaydi, planlashtiradi, mana shunaqada hammasi. Hech unaqa bozor iqtisodi degan narsa katta korxonalarga afsuski tegmadi va ishlashmadi ular. Endi Sanjar aka qarang, o'sha yarim sovetcha usul saqlanib qoldi. O'sha ma'muriy buyruqbozlik usuli saqlanib qoldi. Shu usulni saqlab qolar ekan, prezident Karimov qandaydir maqsadni ko'zlagan. Ha? Shu 25 yildan beri o'sha maqsad tomon ketyapmiz. Endi O'zbekiston kelajagi buyuk davlat degan endi qizil gap, xo'p, uni bir chekiga qo'yaylik. O'sha maqsad nimadan iborat, qayerga olib bormoqchi yarim sovetcha usul bilan? O'sha borgan joyda O'zbekiston nimaga erishadi? Siz bilasizmi shuni? Bu endi boshida eslasak, SSR parchalanganda ko'p davlatlar reformalarni boshlashdi va shok terapiya ishlatishdi. Lekin O'zbekistonda boshqa u shok terapiyani qo'llamaymiz deyishdi. Sekin asta-sekin iqtisodni o'zgartiramiz deyishdi. Va shu menimcha mo'ljal bo'lganki, mana shu 10-15 balki 10 yillarda, 5-10 yilda iqtisodni reformalar qilish, o'sha o'zgartirish, bozor iqtisodiga o'tish. Lekin shu davr ichida, 5-10 yil davr ichida amaldorlar shu undan foydalanib o'zini qarmoniga ishlaydigan bo'lishdi va korrupsiya rivojlandi. Korrupsiya rivojlangandan keyin o'sha katta amaldorlar iqtisodni o'ylamasdan faqat o'zini qarmonini o'ylaydigan bo'lishdi-da. Shu bilan bu hammasi bir sementlashib qoldi-da. Oxirgacha yetmadi o'sha o'zgarishlar va reformalar. O'zim o'rtada to'xtab qoldi-da. Bu korrupsiyaga asoslangan fundamentida, poydevorida korrupsiya yotadigan iqtisodiyot deyish mumkinmi? To'g'ri. Xuddi shunaqa deyish mumkin. Shunday iqtisodiyotni potensiali qancha?
Necha yillik potensiali bo'lishi mumkin bunda iqtisodiyotni? Masalan, 30 millionlik aholisi bor iqtisodiyotni. Yoki bu cheksiz 10 yillar, 100 yillar davom etib ketaveradigan iqtisodiyotni shundoq korrupsiyaga asoslangan turimi bu? Hozirgi davrda, 21-chi asrda bu ko'p ketmaydi menimcha. Chunki aholi ham mana qancha ko'p bilamiz, chet elda yuribdi, ishlab, ular u yoqqa qaytishyapti O'zbekistonga, ular ko'rib turibdi va O'zbekistonni yoshlar potensiali juda katta va o'sha aholi ham mana o'sib kelyapti, bilamiz. Bu hamma masalan o'sha 20-25 yoshga to'lgan yoshlar ular ham o'zini hayotini o'ylaydi, to'g'rimi? Har bittasiga uy joy kerak, ish kerak, oila qurish kerak ular ham. Bu imkoniyat bo'lmasa nima qiladi ular? Mana shuning uchun menimcha bir kun emas, bir kun baribir ham ijtimoiy qanaqadir bir katta portlash deyiladiku, o'sha ijtimoiy iqtisodiy portlash. Shu ham bir qolishi mumkin. Endi kim biladi uni qachon bo'ladi? Bir haftadan keyin bo'ladimi, bir oydan keyin bo'ladimi? Lekin shunaqa bir potensial katta. Endi Sanjar aka, mana yoshlar degan so'zni ishlatdingiz. Yoshlar so'zini bundan bir necha kun oldin 25-iyun kuni AQSh kongressida so'zlagan nutqingizda ham tilga oldingiz. O'shanda Markaziy Osiyo, xususan O'zbekistonga bag'ishlangan maxsus bir eshituvlar bo'lib o'tdi. O'sha eshituvlarda qatnashdingiz va nutq so'zladingiz va o'shanda siz Washington o'zbekistonlik yoshlarni quvvatlash kerak. Chunki yangi avlod shakllanar, yangi avlodlar yangilanarkan ular bu nozik jarayonda ko'makka muhtoj dedingiz. Yoshlar deganda siz qanaqa yoshlarni nazarda tutyapsiz O'zbekistondagi? Endi men u gapirganimda men mashu chet elda o'qish bilan kelgan yoki kelish imkoni bo'lgan yoshlar to'g'risida gapirdim. Chunki bilamiz, u ta'lim masalasi juda bir muhim masala. Shuncha hozirgi mashu avlod albatta bilimga o'sha hozirgi 21-chi asrdagi rivojlanayotgan fanlarni ular ham o'qish kerakdi. Va O'zbekistonning ichida yoshlar to'g'risida ham gap ketganda, asosan bu ta'lim masalasi bo'yicha men gapirdim, qo'llab-quvvatlash kerak deb va shu ta'lim masalasi bo'yicha qanaqadir Amerika ham ko'p yoshlarni olib keltirib, shu yerda o'qitish kerak deb aytgandim. Masalan, men 30 yil oldin 80-chi yillarning o'rtasida hozirda ishlaganman Jazoirda. Universitetda dars berganmanda fizikadan. Shunda men hayron bo'lardim, bilasizmi? Shu ko'chalarda ertalabdan kechgacha to'la kafelar to'la edi yoshlarni. Yoshlar bilan o'tirishardi, ishlamasdan, o'qimasdan. Men hayron bo'lardim, bu nima uchun? Keyinchalik bir tushuna boshladim, ozgina yashagandan keyin. Bu ishsiz yoshlar ekan. Jazoir 60-chi yillarni boshida urush tugagandan keyin baby boom bo'lganda o'sha yerda bir tug'ilish katta bo'lganda va o'sha 80-chi yillarni o'rtalariga o'shanda tug'ilgan bolalar yetilgan va ish kerak ularga, ish yo'q, chunki u paytda Jazoir o'sha sotsializm qurayotgan bo'lgan yoki o'sha qanaqadir yarim sotsializm, yarim kapitalizm mamlakat bo'lganda ish yo'q. Nima uchun ish yo'q? Chunki korrupsiya. Masalan, ko'chalarda Mercedes, qora Mercedes ko'rsangiz, bu yo ministr bo'ladi yoki uni mafiyani bosi bo'ladi. Bu o'rta sinf degan narsa yo'q. Va shuning uchun shu narsalarni ko'rib albatta yoshlarni orasida o'sha paytda mana islomiy qanaqadir fikrlarni tarqatuvchi odamlar ishni boshlashganda va targ'ibot ishlarini boshlashgan o'shanda. Va bilamiz, mana 90-chi yillar boshlarida u yerda ham mana shunaqa ekstremizm, radikal ekstremizm g'oyalari juda ham keng tarqalgan hozirda. Sanjar aka, qarangda, mana 80-chi yillardagi Jazoirni eslayapsiz, a? Bugungi kundagi O'zbekiston o'sha 80-chi yillardagi Jazoirdan farqi bormi, yo'qmi? Men bu o'xshashni aslida gap ochig'i shu 90-chi yillarni oxirida ko'ra boshladimda, shunda ham o'ylanib qoldim, bu bir narsa qilish kerak, chunki bir kun emas, bir kun xuddi o'shnaqa bir o'xshab qoladi o'sha Jazoirga O'zbekiston ham.
Agar da o'zgarishlar qilmasa, shuning uchun boshlagandik biz. Xo'p. Xo'p, shu bas shunday ekan. Siz Washingtonning yordamini nimada ko'ryapsiz? Aytaylik, kam o'zbekistonlik yigit qiz o'qib kelgani yo'q Amerika Qo'shma Shtatlarida. Xo'p, Amerika Qo'shma Shtatlari aytaylik, 1000 yoki 2000 yoki 5000 o'zbekistonlik yigit qizni o'zini hududiga olib kelib o'qitsin deylik. Hammasini keyin qaytarib majburan yana O'zbekistonga jo'natsin deylik. Ha? O'zbekistondagi mavjud, siz o'zingiz aytgan ana o'sha korrupsiyaga asoslangan iqtisodiyot sharoitida o'sha 5000 Amerikada o'qigan yigit qiz o'zgarish yasay oladimi? Endi O'zbekistonda ham o'zgarishlar bo'lishi kerak albatta. O'zgarishlar bo'ladi. Avlodlar o'zgaradi. Bu siz o'zingiz bilasiz, chunki o'tirgan odamlar ham baribir o'zgaradi avlod. Avlodlar o'zgarishlar bo'ladi. O'sha tepada o'tirganlarda ham. Chunki u paytgacha bir kun kelganda vaqt ketkazish kerak emasdi odamlarni tayyorlashda. Yo'q, siz o'sha tayyorlashni mexanizmini nimada ko'ryapsiz? Men masalan, hattoki bilasiz, mana demokratiya deymiz, ha? Biz hech qachon o'sha sovet davrida demokratiya tizimida yashamaganmiz. Men ham masalan demokratiyani Amerikada birinchi ko'rganman. O'z ko'zim bilan ko'rmaguncha men tushunmaganman u demokratiyani, mana sistema o'zi qanaqa ishlatganligini. Hattoki mana bir necha yil mana shu bo'lgandan keyin bir necha marta kelib ketib ancha vaqt turgandan keyin tushuna boshladim bu sistema qanaqa ishlayotganligini. Ha, tushunmagandan keyin qanaqa qilib talab qilishingiz mumkin, masalan shu odam yoki shu odamlardan shu demokratiyani qurish. Men tushundim sizni, demak ma'rifat kerak. Demokratiyani ham yoshlar o'rganishi kerak demoqchisiz. Ma'rifat kerak. Va o'rganish, mana xuddi chet tilini o'rganishda, mana masalan maktabda yoki institutda 10-15 yil o'rgatsa bo'ladi-da chet tilini. Lekin masalan shu davlatga olib kelsangiz, o'sha Angliya yoki Amerikaga ingliz tilini bo'ladigan bo'lsa, 2-3 oyda o'rganadi o'sha chet tilini, to'g'rimi? Bu ham xuddi shunaqa-da. Tamam. Amerikadan Sanjar Umarov edi. Rahmat Sanjar aka. Rahmat sizlarga. Xo'p.